tarmoq iqtisodiyot va menejment faniga kirish. Ushbu fan ikkita fanni masalalarini o'rganib chiqadi, menejment va tarmoq iqtisodiyoti. Menejment qismida menejment nima? Menejment va boshqaruv tushunchalari o'rtasidagi farq nima kabi masalalar o'rganiladi. Undan tashqari fan predmeti, vazifalari nimaga asoslanadi? Va ushbu fan qaysi fanlar bilan bog'liqligi va fanning asosiy funksiyalariga nima kiradi? 8 ta asosiy funksiyasi bo'lsa, ushbu funksiyalar alohida yoritilib chiqiladi menejment qismida. Va bundan tashqari boshqaruvda rahbarlik uslublari qanaqa bo'ladi? Avtoritar, demokrat, liberal uchqun uslubda bo'lsa, avtoritar rahbar qanaqa? Ya'ni qattiq qo'l bo'ladi. Demokratik rahbar qanaqa? U o'zaro kelishuvchan rahbar bo'ladi. Liberal esa bo'sh rahbar bo'ladi. Shu rahbarlarning uslublariga ham alohida to'xtaladi. Bundan tashqari boshqaruvda ishlab chiqarishni boshqarishda aynan qanaqa marketing tamoyillaridan foydalaniladi? Marketing tamoyillarini rivojlanish tarixi 4P, 5P, 7P, hozirgi zamonga kelib 10P'lari ham chiqqan, 12P bo'lishi mumkin. Ya'ni bu ishlab chiqarishni boshqarishda qo'llaniladigan tamoyillar. Ishlab chiqarishni boshqarishda bundan tashqari yana merchandayzerlarni faoliyati qanaqa tashkil qilinadi? Ya'ni boshqaruvi turli xil aspektlarini o'rganamiz. Iqtisodiyot, tarmoq iqtisodiyoti fanida esa avvalo iqtisodiyot nima, mikroiqtisodiyot va makroiqtisodiyot bir-biridan farqi nima? Makro va mikro iqtisodiyotni qanaqa savollarga javob berishi, tarmoq iqtisodiyoti fanini asosiy faoliyati nima hisoblanadi, ya'ni asosiy o'rganish obyekti va fanni predmeti nimadan iborat? Fanni predmeti, masalan, mana 4 ta predmeti bo'lsa, bular nima? Birinchisi temiryo'l transporti va iqtisodiyotni boshqa tarmoqlari o'rtasida yuzaga keladigan iqtisodiy munosabatlar. Temiryo'l transportini davlat bilan o'rtasidagi munosabatlari, temiryo'l transportini boshqa transport turlari bilan o'rtasidagi munosabatlar hamda temiryo'l transporti ichidagi korxonalar o'rtasidagi munosabatlar. Ushbu 4 ta munosabat fanni predmetini tashkil qiladi. Fan doirasida dunyoning eng omadli menejerlari, biznesmenlari haqida qisqacha tanishib boramiz. Masalan, Amazon kompaniyasining asoschisi Jeff Bezos. Amazon kompaniyasiga qanaqa qilib asos soladi? Wall Street'da, fond birjasida ishlab yurgan paytida internet magazindagi internet biznesga javob beradi, ya'ni turli xil kompaniyalardan tushgan zakazlarni qabul qilib, ushbu zakazlarni shakllantirish bilan shug'ullanadi. Faqat bu zakazlar har bir kompaniyaning saytida alohida bitta tovar turi bo'yicha ko'rib chiqilgan bo'ladi. O'sha paytda Jeff Bezos xayoliga bitta fikr keladi. Ya'ni internetda bir turdagi tovar emas, har bitta kompaniyani alohida saytida emas, balki bitta shunaqa sayt tashkil qilish kerakki, ushbu saytda turli xil tovar sotilishi kerak deb o'ylaydi. Va ushbu loyihani men amalga oshirmasam, kimdir boshqasi qiladi deydi. Va ushbu loyihaga qo'l uradi. Boshida Amazon kompaniyasi paytda bu nom bilan tashkil topmagan bo'ladi. Boshida shu faoliyatga qo'l urganida kitoblar sotishni boshlaydi. Nima uchun? Chunki kitoblar savdo qilishga juda ham oson, yengil, ko'p joy egallamaydi. Korobkalarga joylashtirish ham oson bo'lgani uchun eng oddiysidan boshlaydi. O'sha paytda uning sifatida 2000 ta kitobi bo'lgan. Bu kitoblari, 2000 ta kitobi aynan zakazni shakllantirib jo'natishga tayyor bo'lgan kitoblar hisoblangan. Yangi zakazlarni qabul qilgandan keyin kitob do'konlariga borib, ushbu kitoblarni sotib olib, skladga olib kelib, yana upakovka qilishgan o'zini 3-4 ta xodimi bilan. Shu tariqa Amazon kompaniyasi sekin-asta rivojlanishni boshlaydi. Bu kitoblarni sotishdan tashqari o'zi daromad oshishi bilan kompaniyani saytiga boshqa turdagi tovarlar nomini ham qo'shishni boshlaydi.
Amazon kompaniyasının logotipiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, A harfidan Z ga strelka chizilgan. Bu degani mana ingliz tili alfaviti A harfidan boshlanib, Z harfidan tugaydi. Ya'ni amazon.com saytida xohlagan nomdagi tovarlarni sotib olishingiz mumkin degan ma'noni bildiradi, ya'ni A dan Z gacha istalgan tovaringizni sotib olishingiz mumkin. Jeff Bezos omadliligi 6 siri. Birinchidan, ko'p vazifalikdan voz keching, ya'ni maksimal darajada bitta maqsadga e'tibor qarating. Har xil qo'shimcha vazifalarni o'zingizga chalg'itmang. Ikkinchisi, qulay harakatsizlikdan ko'ra tavakkalchilik va sayohatni yaxshi ko'raman. Birorta biznes boshlasangiz, nima uchun boshlading degan savoldan ko'ra, boshlamaganingizda nima uchun shu ishni qilmading degan savol ko'proq alamli hisoblanadi. Uchinchisi, doim muqobil variantlarga ega bo'ling. Ya'ni bir nechta variantdan optimal variantini tanlab yuring. To'rtinchisi, muvaffaqiyatsizliklar tajriba oshirish uchun kerak. Ya'ni xato qilib turing. Ushbu xato undan ham yaxshiroq natijaga erishishingiz mumkinligini ko'rsatib turadi. 5-chi, ish va hayot o'rtasidagi balansga rioya qiling. Ya'ni shaxsiy hayot ham bo'lishi kerak, ish ham bo'lishi kerak. Bir-birini aralashtirib yuborish kerak emas. 6-chi, bolalarcha qiziquvchan bo'ling. Birorta bir qiziq ishni boshlamoqchimisiz, demaysiz, tanqidga tayyor bo'lishingiz kerak. Agar tanqidni ko'tara olmasangiz, o'sha ishni boshlamang. Demak, fan doirasi o'rganadigan masalalarimiz ana shulardan iborat.